Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Sariq kasalligida. Bu xastalikda qon tarkibida bilirubin miqdori ortib ketadi. Sariq kasalligining kelib chiqishi asosan jigar faoliyatining buzilishi bilan bog'liq. Sariq kasalida Ibn Sino anorning qobig'i, po'stlog'i va gulidan teng miqdorda olib, damlama tayyorlashni va kuniga 3 mahal yarim piyoladan ichishni tavsiya etgan. Har kuni 7 gram dasht sabzisi giyohini quritib yanchigach, choy va asalga aralashtirib ichilsa, sovuq jigarga issiqlik baxsh etadi. Quruq yalpiz, qalampirmunchoqni qaynatib ichish bilan me'dadagi sovuq xiltni yo'qotish mumkin. Salomat bo'ling!